Assalomu alaykum. Mashinani turgan joyiga va mashinani yuvilmaganligiga ahamiyat bermaymiz. Sababi bor, chunki ertalab shu bomdod vaqtigacha mashinaga narsa o'rnatilgan edi, shunga moyka yopiqligi uchun mashinani yuvib topshira olmadik. Hozir endi shu mashina joy bo'shligi uchun hozir haydovchiga olib kelib mashinani shu yerga qo'yib berdik. Ha, bu mashinaga o'rnatilgan narsalar haqida ozgina ma'lumot berib o'tamiz. O'zi bu mashinani 1 yil oldin o'zgartirish kiritib, ancha narsalar qo'yilgan edi. Magnitofonga kechki testda monitor o'rnatildi. Magnitofonga kamera ulangan. Mana kamerasi turibdi. Bu kameraning narxi hozirgi kunda sotuvda 7 dollar. Glushitil nasadga qo'yilgan. Glushitil nasadga hozirgi kunda 70 ming so'm. Kobalt yozuvli shu bamperiga narsa ortganda qo'yilganda qirilmasligi uchun qo'yilgan narsa hozirgi kunda 100 ming so'm. Nomerga plastmassa qo'yilgan. Shu nomer ozgina oldinroq chiqib turish uchun tiqirlamasligi uchun ovozlari shu eshitilib, bamperi kuzupini mana shu metal qirib qo'ymasligi uchun shunaqa plastmassalar o'ylab chiqarilgan. Shunaqa narsalar qo'yilgan. Nomer tepasiga nikkel yopishtirilgan. Bu nikkel narxi hozirgi kunda 100 ming so'm, yopishtirib berish 10 ming so'm. Orqalar bo'yiga tonirovka yopishtirildi. Shu ichidan ko'ringanda ko'k attinkali. Hozirgi kunda shu internetda Okean deb reklama qilishadi. Shunaqa sifatrog'i. Tonirovkaning sifati yomon emas. Xudo xolisi kelsanglar, agar mana shunaqa stopini yopib tonirovka qilib berish kerak bo'lsa, 200 ming so'mga qilib beramiz Cobalt avtomobiliga. Agar stopi ochiq qolsa, 150 ming so'mga qilib beramiz. Diski qo'yilgan edi. 1 yil oldin qo'yilgan. Ko'rinishi, turishi haydovchini o'zlari tanlagan edilar. 255 ga 50 17 razmerli balon turibdi. Oynaning chetlariga nikkel yopishtirilgan. Bu nikkel narxi hozirgi kunda shu bozorli yopuvligini hisobiga 100 ming so'm, qo'yib berish 20 ming so'm. Bitta taraf bakovini ham almashtirgan edik. Tumankani chetiga nikkel yopishtirilgan. Tumankani chetidagi nikkel hozirgi kunda 120 ming so'm. Qo'yib berish 15 ming so'm. Nomer orqasiga oldiga ham plastmassa qo'yilgan. Ablisovkani chetiga nikkel yopishtirilgan. Ablisovkani chetidagi nikkel narxi 150 ming so'm. Qo'yib berishi 20 ming so'm. Endi salonga kelsak, asosan bu yerda salonda ko'p o'zgartirish qilingan. Kecha chexol taqildi. Haydovchini o'zi topshirib, o'zingizga didingizga yoqadigan yaxshiroq bir, qimmat bo'lmasa ham, hamyonbob chexol qo'yib bering degan edilar. Talablariga binoan mana shu chexolni kecha sidenlarni yechib, chiroyli qilib taqib berdi. Ko'rinishiga o'zingizlar baho bersangiz bo'ladi. Yoqqan bo'lsa, telefon qilib aloqaga chiqib kelsanglar, xudo xolasi chexollar ham topib, surishtirib, o'rnatib beramiz. Chexollar narxi hozirgi kunda 450 ming so'm. Shu Cardinar nomli Cardinar brendida chiqadigan chexollar bilan pashti sifati bir xil bo'ladi, materiallari o'sha. Endi faqat shu o'zimizda tirichilik qilayotgan, sexda ishlab chiqarayotgan, tikuvchilik bilan shug'ullanadigan akalar chiqarganligi uchun Cardinardan nisbatan 100-150 ming so'm arzon yuradi. Bu chexolni taqib berish hozirgi kunda sizlarni yechib taqish kerak bo'lsa 80 ming so'mga taqib beramiz. Abshipkalarni plastmassa detallari aquaprint qilingan. 005 modelli aquaprint. Kimdirlar samuray dedi, kimdirlar dojdik deb nomlagan bu aquaprintni. Bo'lmasa-da, har birta eshikning detallari chiroyli qilib salon ham, rulla ham xuddi shunaqa. Tabloni atroflari, rul anatomiya, rul aquaprint qilingan holati. O'zi bu cheti ham aquaprint edi. Bundan oldingi magnitofonda hozir endi Tesla monitor kecha qo'yildi. Konditsioner o'rnatilgan edi. 1 yil oldin o'rtacha hisobda konditsioner o'rnatib berishlari bilan 550 dollarga aylanadi.
Hozirgi kunda telefon qilsanglar, xudo xolasi shu konditsioner sotadigan, konditsioneri o'rnatib beradigan tanish yaxshi ustalarimiz bor. Bir yil kafolati bilan o'rnatib berishadi. Narsalarni ham, jeyimlarni xudo xolasi topib beramiz. Faqat konditsionerni narxini telefon qilganingizdan keyin surishtirib, hozirgi kundagi narxini aytamiz. Brend qilib berish yechib taqishlari bilan birga o'rtacha hisobda 4 kun mobaynida tayyor bo'ladi. Aquaprint qilib berish narxi 100 dollarlar atrofida bo'ladi, ya'ni 1 million so'm. O'zi aquaprint qilib berish o'rtacha hisobda 800 ming, 750 ming so'm, 150 ming so'm, 200 ming so'm yechib boshqatdan yana tayyor bo'lgandan keyin taqib berish xizmatlariga olamiz. Knopkalari xrom qilingan. İyi knopkalar yonadigan qilingan. Kobalt avtomobilida xabaringizda bo'lsa, zavodskoy umuman botlari yonmaydigan bo'lib chiqadi. O'zi qopqorasini ham xrom qilinmagan variantini ham kelsanglar, xudo xolasa 100 ming so'mga yonadigan qilib beramiz. Xrom knopkalar tayyori zaminga o'zinikini olib qolib, xrom qo'yib berilsa, hozirgi kunda 40 dollar narxi. O'rnatib berishi 50 ming so'm. Captiva richak qo'yilgan. Hop, Captiva richak narxi hozirgi kunda 120 ming so'm, o'rnatib berish Cobalt avtomobiliga 60 ming so'm. 200 tor Mercedes bari, hop, 200 tor modelini bari o'rnatilgan. Endi ichlarini ochib ko'rsatib bera olmaymiz, ichida shaxsiy narsalari bor ekan. Mashina ayol kishiniki edi, lekin mashinaga haqiqatdan mehr berganlar. Bir yil oldin shu kelib, barlarni o'rnattirib, rushnoy tormozlar o'rnattirganlar. Barri narxi hozir mana dona-dona qilib aytib o'tamiz. Ko'pchilik mana barri narxini eshitadi, davomini eshitmasdan voy okasilarda qimmat ekan yoki umuman qimmat bo'lar ekan deyishadi. Yaxshi o'zi rasxoti ham katta bo'lganligi uchun, ustanovkalari ham azgina slojniroq bo'lganligi uchun boshqa plastmassa barlarga nisbatan shuning uchun bu narsa qimmatga aylanadi. Barri narxi hozirgi kunda 200 dollar sotuvda. Bu barga yana joystigini peredelka qilib, agar ruchnoy tormozi ishlaydi degan qilinsa, ruchnoy tormozi o'rnatib berishlari bilan 150 dollar bo'ladi, ya'ni 350 dollar bo'ldi. Bu bar tayyor bo'lmaydi. Bu tayyor qilish uchun yonlarini shu qo'shimcha narsalar qo'yib, chexollar bilan obshivat qilib, chiroyli qilib qilish kerak bo'ladi. Bu narsaga ham o'rtacha hisobda 3 kun vaqt ketadi. Bu narsani shu yonlarini peredelka qilib o'rnatib berishlari, joystiklarini magnetofonga ulab berishlari bilan birga yana 150 dollar qo'shimcha bo'ladi. Ya'ni 400 dollar, 500 dollarga xullas 200 tor barri mexanika avtomatga, mexanika korobkaga o'rnatsa bo'ladi. Shuni hisobini olsanglar, eng arzon tushadigan bar hozirgi kunda shu va qulay stakanchiklari bor. Bu yerda ham ko'p narsa borligi uchun unaqa ochib ko'rsatib bera olmaymiz. Stakanchiklarni qo'yib, suv to'kilib ketmasligi uchun mo'ljallab turadigan, siqib turadigan narsalari bo'ladi. 500 dollar o'rnatib berishlari bilan bar narxi. Tesla monitor o'rnatilgan. Hozir Tesla monitori shu orqaga kamera ulangan, o'shalar bilan birga ko'rsatib beramiz. Tesla monitori narxi hozirgi kunda 125 dollar o'rnatib berishi hop 100 ming so'm bo'ladi. Hozir konditsionerlar yo'q ekan, mana o'chirib ko'rsatib beramiz. Tesla monitorda hop YouTube ga kirsanglar bo'ladi, Play Market ga kirsanglar bo'ladi. Xullas funksiyalari juda ham ko'p. Navigatorga o'zingizlar kirib, bemalol haydab, navigator yozib, bemalol telefoningizni hech qayerga yopishtirib qo'ymasdan, qiynalmasdan haydasangiz bo'ladi. Hozirgi kunda paka ishlab turibdi. Qo'yibamiz, unaqa seriozni jalbilar yo'q u. Ba'zi Xitoydan kelgan narsa, oldindan aytib qo'yamiz. Zavod qilib zadning urganda, endi iminni men shu sohada ishlagan uchun menga eng yoqqan tarafi zadningni katta obzorda ko'rsatib berishdi. Xuddi inamarka avtomobillariga o'xshab, Range Rover, Toyota va hokazo o'shalarga, o'shanaqa avtomobillardan ham ko'rgan bo'lsangiz, o'zida shtatli magnitofon turadi, mashinadan ko'rsatib beradi. Zadning o'rganda zadningni ko'rsatib beradi. Obzorlari ham chiroyli, pastga qarab turadi. Keng obzor olib, ayniqsa shu ayol kishiligi juda ham foydasi tegadigan narsa. Muzika, USB, radio hammasi xudo xolasi ishlaydi. Video ham ko'rsa bo'ladi YouTube'dan, shu bo'shab qolgan paytingizda ma'nili, foydali shu ta'sir qiladigan yaxshi videolarni ko'rishingizni tavsiya qilamiz. Bema'ni, betayin narsalarni ko'rishingizni tavsiya qilmaymiz. Chunki biz o'rnatib bergandan keyin biz ham sababchi bo'lib qolishdan qo'rqamiz.
Diğerli hemen her sahada malumat verildi. Mezikar 906 model ornatılıyken. Hop, mezikar hakkında malumat veremiz. Hop, testamentor narhlarını ettik. Polik ornatılıyken 3D. Hop, koşumca narsası var. Şimdi yürüme geldiği huzur soruyumuzu. Bu polikki narhı hazır kundu 45 dolar atrafı da boladı. Eğer memnunca Divino ikinci narsası bulmasa arzara hazır kundu. Şunun arzan varianti çıktı. 300 bin somlar atrafı da boladı. Kobalt yazılı nikkel koyulun, şu kırılıp gitmesin için, çizilmesin için. Bu nikkelin narxi hazır kunda 120 000 so'm, ornatib berish 30 000 so'm. Mezikar 906. Ha. Azgina qo'l tushib qoldi. 906 modeli, shu goldidan hoshiyasi tilla rangli gold deyiladi. Ochadi, yopadi, zavod qiladi, bagaj ochadi. Bu avtomobilni shu hech qanaqa mamma bu miydik an kudu halesi oza spitzenle şu kubul tefnevili knopki işlep çıkarılıyor. Radyo detaylıydı, meyde knopki böyledi. Baskenli de bagaj ucudanız açılıp gitmiydi. Bitti baskenli de yapılmıyor kamiydi. Şunaki sıfatlı yıkılı kudu halesi bagaj knopki ornatılıyor. Ozan radno joyiga radno knopkasi bo'ladi. Shunaqa ikkinchi knopkasiga pusta knopkasiga o'rnatib beramiz. Bu knopkani o'rnatib berish hozirgi kunda 65 ming so'm hamma narsasi bilan birga. Mana bitta bosgandan keyin o'zi yaxshi yopiladi. Yopilmay qolmaydi. Deyarli hamma narsa haqida ma'lumot berdik. Narx-navo so'raganlarga narxini aytib o'tyapmiz. Va yana oxirgisi pedal o'rnatilgan, xrom pedal. Hozirgi kunda bu pedalning narxi 135 ming so'm, o'rnatib berish 60 ming so'm. E'tibor uchun rahmat. Komfortuning sahifasini kuzatishda davom eting. Xudo xolisa, Liboy salondan chiqqan avtomobilmi yoki eskirib qolgan 5 yillik, 6 yillik, 10 yillik avtomobillarni ham chiroyli holatga keltirib berishga harakat qilamiz. Sog' bo'ling, Komfortuning sahifasini kuzatishda davom eting.